qadri bilinadi endi menga goh. Olis maktabimning o'sha behasham Navoiy kubizga ustozdir biroq kimdir o'qitgan-ku Alisherni ham shunday buyuk zotga harf o'rgatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Tuproqdek xokisor bezota jonlar, ammo qanoatda tog'dek ulug'vor, hatto Temurdayin sohibqironlar prim deb etagin o'pgan zotlar bor. Qaysar Jahongirga yo'l ko'rsatgan kim? Oddiy muallim da, oddiy muallim. Yo'qdan Beruniylar binolar etgan, Mashrabni mashhuri dunyolar etgan, Husaynni ibn Sinolar etgan, Abdullaning tilin burrolar etgan, ilon o'ynatgandek so'z o'ynatgan kim? Oddiy muallim da, oddiy muallim. Lekin bu hayot sanchiqlardan, qoqilsa ko'targan qo'ltiqlaridan, otadek ezilgan g'ussaga botsa, boladek quvongan yutuqlaridan, uyquda shogirdin o'ylab yotgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Ulfat ko'pu, ammo bir do'stu hamroh. Xalim topolmadim sizdan xalimroq. Qancha ustoz ko'rdim, qancha oliygoh. Olim topolmadim sizdan olimroq. Bola yuragimda bebaho tilsim. Oddiy muallimda, oddiy muallim. Yuzga kiraman men, xudo xohlasa. 100 yildan keyin bir mo'min o'rtog'im ko'zim yopib qo'ysa, jag'im bog'lasa, so'nggi safar sari otlangan chog'im. Faqat bir kimsadan bo'ladi qarzim, oddiy muallimda, oddiy muallim.